Bugun sizlar bilan Anva brendining hamma sivrtkalarini bittadan obzor qilib chiqamiz. Birinchi bo'lib butun internet portlat borgan mana shu qizil sivrtkasini obzor qilamiz. Qizil sivrtka sostavida niatinamidi bor, poralarni yopishga yordam beradi, ugri chiqishini oldini oladi va ugridan qolgan dog'larni ketkazishga yordam beradi. Keyingisi bu ham internet portlatgan yashil sivrtkasi imенно yuzida problemalar, ugrilar bor yuzlarga to'g'ri keladi. Ugridan qolgan dog'larni, qizarishlarni, vaspaleniyani yaxshilab beradi. Keyingisi shu rozoviy sivrtkasi sostavida shaftoli ekstrakti plus niatinamid bo'lgani hisobiga yuzni yaltiratib, yuzga shishadek glyansoviy effekt beradi. Keyingisi seramidli sivrtkasi sostavida guruch ekstrakti plus seramid bo'lgani hisobiga yuzni rangini ham tiniqlashtirib beradi, baryerini ham tiklashga yordam beradi. Yana bitta hozirgi kunda eng mashhur sivrtkalardan bittasi mana Piderin plus gialuronli sivrtkasi yuzni chuqur namlantiradi, mimik ajinlarni yoyishga yordam beradi, yuzga lifting effektini beradi. Keyingisi gialuronli sivrtkasi quruq yuzlarga juda ham mos keladi, yuzni chuqur namlantiradi, oziqlantiradi, yuzni yaltiratib qo'yadi. Keyingisi suzing sivrtkasi bu yog'li, qizaruvchan, ta'sirchan ko'jalarga mos keladi, yuzni ta'sirchanligini kamaytiradi, yuzga yaltiragan, chiroyli svejiy effekt beradi. Oxirgisi retinolli sivrtkasi sostavida ham retinol plus niatinamid bo'lgani hisobiga poralarni ham yopishga yordam beradi, akneni ham davolaydi, ajinlarni ham yoyib, yuzga yaltiragan zo'r effekt beradi.